Assalomu alaykum aziz LifeFoods kanali obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni oxirigacha qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan juda xursandmiz. Kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yishni esingizdan chiqarmang. Ko'pchilik obunachilarimizning talab va istaklarini inobatga olgan holda bugungi videomizda o'rangan ayollarimiz uchun kuz, qish va bahor mavsumida kiyishga mos bo'lgan eng so'nggi modadagi zamonaviy uslubda tikilgan liboslarni taqdim etishga qaror qildik. Ushbu liboslarni men Instagram sahifalaridan olganman. Ushbu liboslar fasonlaridan foydalanib, o'rangan ayollarimiz o'zlari uchun chiroyli liboslar tiktirishlari mumkin. Tikuvchilarimiz ham ushbu liboslar fasonlaridan foydalangan holda yanada chiroyli liboslar andozalarini yaratishlari va o'z mijozlariga tikib berishlari mumkin. Telegram ssilkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, taklif va murojaatlaringiz bo'lsa, shu telefon raqami yoki ssilkamiz orqali biz bilan bog'lanib, murojaat qilishingiz mumkin. Taklif va murojaatlaringizni, savollaringizni kommentariyaga ham yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu xatda ham kommentariyaga yozib qoldirsangizlar, navbatdagi videolarimizda obunachilarimizning xohish va istaklarini inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib boramiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol shu telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni, kiyim-kechaklarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. Videomizni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun kattadan katta rahmat deymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog'-salomat bo'linglar.